Aslar şu devam etmemiz. Bu şenlikte bu şenlikte şirin şirin dümendim. Şirin şirin dümendim durman indim. Bu şenlikte bu şenlikte şirin şirin dümendim. Şirin şirin dümendim durman indim. Hep baba et şemende çemenlikte çemenlikte. Al bul bulan gülmadım gülmadım gülmadım. Al bul bulan gülmadım gülmadım. Hep baba et şemende çemenlikte çemenlikte. Al bul bulan gülmadım gülmadım gülmadım. Teşekkür, sağ oluyorlar. Merhamet reislerimiz geliyorlar davramızga. Kelin bilen ki o terbileş nöbetini yakın dostlardan Avrarcan'ın terbili kulağı. Özün de bir dılgılı sorularını bildirip bayağı. Kelinimiz en yakın dükkanasından. Hayat Hoyan'a da benimiz. Merhamet çıkayım. Toylar mübarek olsun. Merhamet. Assalomu alaykum, mana shu fayzli xonadonga yig'ilgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun dugonam Sadoqatxon va ularning umr yo'ldoshlari bo'lmiş avrorakilarga baxt tilayman, hamisha baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum, mana shu go'zal xonadonda go'zal yoshlari. Sizlarga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Oydin xolam, Xolmirza bo'lam. Xohlaganday oila qurishlaringda tilakdoshiman. O'sha dildan degan joyiga o'rta baxtli bo'ling. Doim. Yanagi shu yiliga beshik to'ylarida xizmat qilish ham nasib qilsin o'rta. Doim baxtli saodatli bo'lib yashab yuravering. Rahmat, tashakkur, sog' bo'linglar. Davramizda shu qo'shiqlarimiz tavriklagan guvohkorlarimiz uchun. Keldi kelinchak yor yor. Let's go.
Rahmat, tashakkur, sog' bo'linglar. Raislarimiz davramizga taklif etarkanmiz, marhamat kelinglar. Tayyorlashni so'z navbatini G'iyozjon bilan Sherzodjonga beramiz, marhamat. Kelinimizni dugonalardan Yoqutxon bilan Fatimaxonga beramiz, marhamat chiqinglar. Assalomu alaykum. Dugonam Sadoqatxon va ularning umr yo'ldoshlari bo'lmuş Abror akalarga baxt tilayman, doim baxtli bo'linglar. Opajon, ko'zlaring hech namlanmasin. Dunyoning g'amlari aslo sunmasin. Yoningda sen sevgan insoning bordir. U senga umrbod vafoli yordir. Endi sen o'zga uy kelini bo'lding. Qaynotang, qaynonang duosini ol. Shu uyni shodlikka to'ldirib yurgin. Shirin farzandlarning onasi bo'lgin. Qaynonangga kelin emas, qiz bo'lib borgin. Mana shu fayzli xonadonda umrbod qolgin. Akam bilan doimo birga bo'linglar, umrbod bu hayotda baxtli bo'linglar. Opajon baxtli bo'ling. Do'st baxtlimi? Baxtli bo'lgin do'stim. Shuni o'zi yetardi, o'rtadiz. Sher kerakmi? Avvalambor assalomu alaykum, mana shu davraga kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun biz do'stimiz Abrorjon va ularning umr yo'ldoshlari bo'lmuş Sadoqatxonlarning nikoh va baxt kechalarida o'tirar ekanmiz. Biz o'zimizga berilgan shu fursatdan foydalanib, bu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat tilaymiz. Aslakam uchun she'r. Qani o'zi? Duo qiling, bir yil o'tib, kelin Alla bolam desin. Kuyov bola uni suyib, jonim, gulim, lolam desin. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deymiz. Shoh yo'llarimiz sizlar uchun marhamat. Bodom guzlar, qaldam chi, ipliklar chi, nafsiya. Bodom guzlar, qaldam chi, ipliklar chi, nafsiya. Qashay, qaldam chi, qaldam chi. We'll be right back.
Rahmat, sağ bo'linglar, salomat bo'linglar deymiz. Yana tabriklash uchun do'stlardan Avlasjon bilan Furqatjonga beramiz. Xina qo'yar hayitlarda qo'llariga, gul to'shalsin ular yurgan yo'llariga. Ona joni sep yig'adi to'ylariga, ko'z tegmasin shuroq yerni qizlariga. Payz vaqtlar borib tushgan uylariga, suvlar quyar qaynotasin qo'llariga. Ko'z tikadi kiyo bola yo'llariga, ko'z tegmasin shuroq yerni kelniga. Hozirgi navbatning kelinimiz dugonalardan Gulsanam ham bilan Majroxon beramiz. Marhamat chiqinglar. Kelinglar, marhamat kelin boshlab o'zining sinfdosh dugonalarini ham davramiz somon taklif etib qolamiz. Chiroyli tilaklar bilan shodiyonamizni davom ettiramiz. Marhamat kelinglar. Shu faizli xonadonga kelgan aziz mehmonlar, men o'zimga berilgan fursatdan foydalanib, digonam Sadoqatxon va bugun ham pochajonimiz bo'lmoq Abror akalarga baxt, omad tilayman. Loyim hammasiga baxtlanga, havasingizga boqsin. Assalomu alaykum, mana shu faizli xonadonning faizli qatnashchilari, o'zimga berilgan ushbu fursatdan foydalanib, ikkashga baxt tilayman, doim baxtli bo'linglar. Sizlarga osmondagi hayotni emas, yerdagi chin sevgi muhabbatni tilayman. Ilohim sevgilaring abadiy bo'lsin, baxt tilayman. Masha 2 yoshga baxt tilayman, o'rta baxtli bo'lgan. Buna kunlar ko'pini ko'rib, kelaysiz yana. Yilda shu paytlarda sunnat to'ylarda o'tir o'ylaylik, o'rta. Avvalambor assalomu alaykum, mana shu faizli xonadonga aziz mehmonlar. Mana bugun shubonda ajoyib tantana bu tantanalar. Sababchisi o'rtog'imiz Abrorjon. Kim ismi? Ularni umr yo'ldoshlari bo'lmoq Sadoqatxonlar nigoh kechalarida o'tirar ekanmiz. Ularga baxt saodat tilaymiz, doim baxtli bo'lsin. Shek shek madam shek. Madam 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 shek. Shek shek madam shek. Madam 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 shek.
Endi raislarimizdan ming bor uzr so'raymiz ekan. Xolmirzo akam iltimos qilishyaptilar, ki o'toramiz do'stlariga ham iltimos qilib mana tushuntirishyaptilar. Davramizga kelinkolarimiz mehribon onalar, ikki mehribon xudo xolamizdi. Fayzli davramiz tomonidan taklif etar ekanmiz. Odina xonapa, Muattar xonapa, kelinglar xudo xolalarimizdi. Chiroyli tilaklar bilan shodiyonamizni davom ettirar ekanmiz. Birlaringga, qizlar birlaringga o'g'illar muborak bo'lsin. Yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar, marhamat farzandlar uchun. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu xonadonga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Mana bugun biz 2 yoshni visol oqshomida o'tiribmiz. Bugundan e'tiboran kuyovimiz Abrorjon, qizimiz Sadoqatxonga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Hayotlari doimo mana shu kundek bo'lsin. Sadoqat qizimizga ham mana shu Odina opam bilan Qudamizda hurmat qiladigan Abrorjonga doimo suyukli yor bo'lishini, mahallasiga yoqqan, qo'li oyoqlari choqqan kelin bo'lishini men Allohdan so'rayman. Yana bir bor to'ylaring muborak bo'lsin. Men aziz mehmonlar, avvalambor mana shu qudomlarga katta rahmat aytaman shunday qizni tarbiyalashganlar uchun. Sizlarga katta rahmat. Hamda bolajonlarimga yana bir bora baxt tilayman. Baxtli kamolli bo'linglar. Yashdasam dam yashamas, erga bag'ri oshamas, dunyoni ektaris, sandan qalbim oshamas. Yashdasam dam yashamas, erga bag'ri oshamas, dunyoni ektaris, sandan qalbim
Gulsanam xon bilan Dilra boxonga beramiz. Opalari bor ekan, To'xtaxon opaga ham beramiz. Chiqing. Mana bugun yig'ilyapmiz 2 yoshin to'yiga. Sarpolari kirib keldi kiyo bola uyiga. Abror aka, birin ketin bajardingiz kamlarni, esdan chiqarib bo'larmikan bo'ydoq o'tgan damlarni. Suv bo'yida oltin baliq kutganidek ovchini. Sadoqatxon kelin oyim kutgan ekan sizdan borar sovchini. Sovchilar ham choqqan ekan to'yni boshlab qo'yishdi. Mana bugun sevishganlar murodiga yetishdi. To'yxonaning fayzi bilak nurga to'lsin uyingiz. Abror aka, kelin oyi qutluq bo'lsin to'yingiz. Abror aka, kelinoyi, tabriklayman. Qandoq ekan yorvasligiga yetish vaqti. Olovlardan uch aylanib o'tish vaqti. Qandoq ekan devonadek davr surish. Ota uydan begonadek ketish vaqti. Avval cholgan kuyingizga begonasiz. Kelin sizu to'yingizga begonasiz. 18 yil spirningiz u holini. Endi o'sha issiq uyga begonasiz. Qoshingizdan ikki tola olishdilar. O'rab chimg'ib chimildi qas olishdilar. Kecha sizni dunyolarga bermadilar. Bugun esa kiyovlarga berishdilar. Avror aka, baxtliman, doim baxtli bo'ling. 2 yoshga baxtliman, doim baxtli bo'lasin. Avvalambor assalomu alaykum, mana shu fayzli xonadonga yig'ilgan aziz mehmonlar. Mana bugun dugonam Sadoqatxon, bugun e'tiboran pochamiz bo'lmuş. Avror akalarga baxt tilayman. Ilohim hamma orzu qiladigan juftlik bo'lsin. Sadoqatxon, egningizdagi oppoq libosingiz sizga bir kunga emas, bir umrga quvonch baxsh olib kelgan bo'lsin. Yoningizda bo'ylaringizga yarashib turgan shahzodangiz esa bir umrga chin vafodor yor bo'lsin. Baxt tilayman, doim baxtli bo'ling. Sizga ham baxt tilaymiz. Aytilgan tilaklarga qo'shilgan holda biz ham baxt tilaymiz. Kelalmagan, qatnasha olmagan o'rtoqlarimiz Shoh Sultonning nomidan ham baxt tilaymiz. Do'stim, baxtli bo'ling. Zaman şey dostumuz ilgi koşulgen halatta 2 yaşki baktiliyemiz daim baktili bu. Rahmat, sağ ol iyiler. Merhaba, şok koşularımız bulan dostlar davranımız yetekli fitamız. Bu dünya bir meyhane.